Davomini qaranglar. Mana, mana. Buni ko'rsatmasam bo'lmaydi. Нереально sochlar boru, нереально o'syapti. Endi bu, tasavvur qilinglar, eng qiyin o'sadigan joy bu. Oralari вообще to'lib ketgan. Mana, sochim активно to'kiladi. Diyetalarim hisobiga har doim aytaman, lekin сразу maskani boshlayman, bir oyda уже результат beradi. Bir oy. Mana, qoshlar ham, mana, hech narsa yo'q qoshda, mana. Mana, hech narsa, na qalam, na boshqa, dahshat o'sadi qoshlar ham. Mani qoshim har doim yuqa bo'lgan, to'g'risi, lekin mana, maskalarni qilganimdan beri tolalari judayam qalinlashgan. Reklama emas bu. Абсолютно. Вообще gap yo'q. Ishlatinglar, o'rtoqlar.